Muruntov koni namoyish etadi. Agar biz 1 yillik manfaat topamizsak, 1 yilga bug'doy eksa bo'ladi. 10 yilda biz hosil olamizsak, bog' yaratish kerak. Lekin butun umrga farzandimni baxti kamolini ko'raman desa, faqat va faqat farzandlarimizga ta'lim, ta'lim, bilim, bilim berishimiz kerak. Bir millionga yaqin pedagog jamoalari bor bizda O'zbekistonda. Bilasizlarmi, agar biz hammamiz birlashsak qanday kuch biz. Agar mana shu biz ota-ona bo'lib, davlat bo'lib, millat bo'lib farzandlarimizga ta'lim, bilimni joyiga qo'ysak, bizga hech kim teng kela olmaydi. Hech qachon unutmanglar, adolat bir narsada: ta'limda, intilishda, bilimda. Garvardga o'qish bu tasavvurimizda bormidi bir paytlar? Yangi O'zbekistonning asosi ustuni deb mendan so'rasalaring, takror qaytaraman. Bilim, ta'lim va tarbiya bo'ladi. Mana shuni hech qachon unutmasimiz kerak.